Assalomu alaykum. Ikkinchi filialimizdan аккуратный holatda 03 lar bor, 80 yilda ishlab chiqarilgan hamda 82-yilda ishlab chiqarilgan 06larimizni ko'rib turibsiz. 82-yil o'ta arzon. 1100 dollarga beramiz. Bo'lishi 1100 dollar. 03imiz 850 dollar oxiri bo'ldi bu narxi. Bu yoqda endi bilasizlar, moshinalar juda ko'p bizda. Har bittasini ma'lumotini berib o'tirmayman. Telefon raqam qoldiraman, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Moshinalar yaxshi holatdagisilari bor. 03 ko'rib turibsiz, o'ta аккуратный moshina. 06 ni ham yaxshilari bor. Аккуратный holatdagisi. Bu ham 1100 dollar. Bizda arzon. Holatini qarang, ideal bo'lib turibdi. Ikkita yoni краска qilingan. Kapot, tom, краска bo'lmagan moshinalarımizda. Ko'rishingiz mumkin. Bile içme baba devir sakın iki koyuyor.